Je suis si petit, ma foi, une simple parcelle de vie. Entends ma petite voix. Coucou, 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 je suis là. Mais tu ne me vois pas. Coucou, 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 je suis là. Sur la terre tout, tout, tout en bas. Dans le ciel et les étoiles, la planète où je suis née. Tom Joyning Et comme un sayohati. Vaisseau spatial dans la grande immensité. Coucou, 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 je suis là. Mais tu ne me vois pas. Coucou, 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 écoute-moi. Écoute, écoute cette histoire-là. Allo, Solin, bu Kolin, nima qilyapsan? Kolin, sekinroq. Ko'rmayapsanmi, telefonda gaplashyapman. Sen haliyam musiqa to'garagiga qatnashyapsanmi? Men uxlay olmayapman, bas qil. Shunaqami? Ha, meni ukam doimo g'avg'o chiqaradi. Agar hoziroq urushni bas qilmasangiz, ikkalangizni jazolayman. Seni, Kolin, shovqinga yuboraman. Seni esa, Gaston, sukunatga yuboraman. Qani, joyingizga boring. Bora qoling. Xayriyat, hamma yoq tinch. Iya, lekin Jim. Nega meni oyoq tovushlarim eshitilmayapti? Hozir, hozir, mana hozir. Allo, kim bu? Allo. Kim bu? Bolalar, nega hech ham gapirmaysiz? Jim. Bo'ldi, bas, tinchlaninglar. Yo'q, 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 to'xtanglar. To'xtanglar. Bas qilinglar. Voy, bu yer sal tinchroq ekan. Yo'q, yana boshidan boshlandi, boshqa chida olmayman. Allo, Gaston, senmisan? Ha, bu menman, seni izlayapman. Zina meni sukunatga yubordi. Bu yer qanchalik zerikarli ekanligini bilsang edi. Tovush degan narsani o'zi yo'q, ishonasanmi? Har qalay men turgan joydan yaxshiroqdir. Menimcha, hozir boshim yorilib ketadi. Voy, qara, menimcha yana hammasi asliga qaytyapti. Nahotki? Ha, shunaqaga o'xshaydi. Kolin, Gaston! Xo'sh, bu kichik sayohat sizga yoqdimi? Ko'rdingizmi? Quloqni qomatga keltiradigan shovqinda doimo yashash qanday azob. Sog'likka ham zarari bor. Va mutlaqo sukunatda ham yashab bo'lmaydi. Unda zerikib kasal bo'lib qolish hech gap emas. Hayotda hamma narsa yonma-yon bo'ladi va shunda ma'lum bir mutanosiblik saqlanadi. Biz esa bir-birimizga e'tiborli bo'lish hamda hurmatlashimiz kerak. Tinch, totuv yashashimiz kerak. Ana shunaqa. Un avion qui franchit le mur du son, un train qui siffle à plein poumon, des milliers de voitures sur la voie express, une mobilette qui passe à toute vitesse. J'arrive, j'arrive, assez, y en a marre. Et toi avec ton Walkman, ton baladeur, dans ton oreille tu peux faire un malheur. Pour que la vie reste belle, pour que la vie reste belle, n'augmente pas les décibels.